Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Agar sizlar kanalda birinchi bo'lsangizlar, kanalga podpisa qilib qo'yinglar. Chunki bu kanalimizda faqat kaptalarni chiqaramiz. Asosan uchmalar chiqaramiz. Endi bunaqa katta zotlar ham qiziqsa podpisa qilib qo'yinglar. Chunki manaqa katta zotlar ham chiqadi. Bu qizil hakka modasi. Hozir nari bilan ham chiqadi. Videoda shoshilmay ko'ringlar, chunki nomerni og'zaki aytib o'taman. İkkalasining narxi, jubini narxi $200 kami bor. 94lik 409 49 96 telefon nomerlari, Telegramlari bor. O'tib yozib gaplashsizlar bo'ladi. Shu oldingi videosi, lekin hozir bu tullab tonlari vaqti qizarib ketgan ekan. Ashu modani, mashin modani nariyoqda birinchida ko'rgan modellar. Hozirda Andijonda kaptalar hamma dastavkalarni qilib beradi. Yana bir jub qizil to'sham bor. Ular ham sotiladi. Ularda narxlari 1 million 500 ming so'm. Uchirilmagan, lekin kaptalar uchirilmagan. Agar kimdir bahaman desa, katta urug'lardan gaplashinglar, kaptalar ustida ko'rish imkoningiz ustida ko'rib gaplashsizlar bo'ladi. İloji bo'lsa videolarni ham qilib beradi. Hozirgi paytdagi videolarni ham. Endi kimgadir yoqsa, realni olaman desalar, til aloqaga chiqinglar. Buni narxi 1.5 million, jupini qizil to'shlardagi, nari qizil hakkalardagi $200 kami bor. Ikkisini ham kami bor. Kamaytirib beradi, xudo qilib. Agar qiziqsanglar, telefon qilib olinglar. Telegramdan kanal ochdik, Ahmadjon deb o'tinglar, obuna bo'linglar. Albatta videomizga bittadan klassik bosib qo'yinglar, kengroq tarqaladi. Sog' bo'linglar.